Yupun kiyintirilgan o'quvchilar hokimiyatning tundagi tadbiriga nima uchun jalb qilindi? Mas'ullar izohi. Bachkanalik ortidan tanqidlarga uchragan Muhammadiso Abdulxairov ba'zilarni yig'latdi. Qaysi ishi ortidan? Poytaxtda ta'mir uchun o'yilgan yo'lda ishlar boshlanmagan. Mablag' bo'lmasa, bori ham nima uchun buzib ketiladi? Izlanib imkon topayotgan hamyurtlarimiz u 1-2 so'm topish uchun halollikni unutayotganlar. Bugun markaziy studiyada batafsil. Eng katta va zamonaviy tilla savdo markazi Chorsu Gold Center 16 noyabrdan boshlab xizmatingizda. Sanoqli xonadonlar 30% gacha chegirma bilan Nur Turar Joy mavzesidan Namuna Development. Har qaysa yo'q, xatda ham yo'lda. Belek belek. Voy, ana, yana uyg'ondi. Baby time. Tez kunda. Assalomu alaykum. Kunning eng muhim voqea hodisalariga batafsil to'xtalamiz hozir. Assalomu alaykum. O'zbekiston va Qozog'iston o'zaro kuch ishlatmaslik bo'yicha ittifoqchilik shartnomasini imzolamoqchi. Hujjat Qozog'istonda 12-dekabrgacha xalq muhokamasida bo'lishi aytilmoqda. Shuningdek, kelasi yilda Toshkent viloyat aholisiga yer tarqatilishi mumkin. Nima asosida? Toshkent viloyatida 2023-yilda 9 ming gektar paxta va g'alla maydoni qisqartirilib, 25 sotqidan aholiga beriladi. Bu esa 60 mingdan ortiq kishini ish bilan ta'minlash imkonini beradi. Yerlari o'zlashtirilmoqchi bo'lgan tadbirkorlarimizga bir necha qulayliklar yaratilyapti. Jumladan, avvallari tadbirkorlarimiz shu 15 kun davomida shu auksionni kutgan bo'lsa, endi buni 7 kun davomida auksionlar bo'lishi ko'zda tutildi hamda avvallari eng kamida 3ta ishtirokchi kutilib bu auksionlarimiz davri cho'zilib ketgan. Endi bitta ishtirokchi bo'lsa ham yerlarni o'zlashtirish bo'yicha auksionda qatnashish imkoniyatiga ega bo'ladi. Shuningdek, Toshkent viloyatining har bir tumani meva-sabzavotchilik, kartoshkachilik, uzumchilik kabi muayyan tarmoqqa ixtisoslashtiriladi. Ya'ni misol aytadigan bo'lsa, bitta kartoshkachilikni hamma tumanda emas, driver sifatida, asos soha sifatida Bo'stonliq, O'rta Chirchiq va Qibray tumanlarida ekishga moslashtirib boriladi. Buning uchun mana shu 3 tumanda in vitro laboratoriya o'rnatiladi. 24 gektar maydonda, demak, malina yetishtirishni bugun rejalashtiryapmiz. Umuman mazkur chora-tadbirlar natijasida 24 mingdan ziyod ish o'rni yaratish rejalashtirilgan. Prezidentimiz bu chora-tadbirlarni ma'qullab, ularni amalga oshirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Umid Olimova, Asirbek Olimov, Dilshod Soatov, Markaziy studiya. Aholi vakillarining daromadi o'ylanib qilinayotgan ishlarning ko'paytirilishi hammani birday xursand qiladi-yu, lekin imkoniyatlardan foydalana olmayotganlarning borligi achinarli haqiqat. Lekin mansabdorlar orasida ham bir ishni boshlab qo'yib oxiriga yetkazmaydiganlar talay. Uzoqqa bormaymiz, Toshkent shahri misolida gapiramiz. Navbatdagi lavhamizda yo'lni ta'mirlaymiz deb uni o'yib ketib, hali hamon hech narsa qilmayotganlar haqida gap ketadi. Asosan yog'ingarchilikda yamala ko'rinmaydi. Yamadan olib qochaman deb to'g'ri yo'lga chiqadi. Qarama-qarshi yo'ldan mashin keladi endi. Qor yoqqanda qilasizlarmi shuni dedim. Imini yoz bilan qilmasdan dedim. Hokimiyat bizaga buyruq bergan. Biza qirib ketish bizani ishimiz, kim qiladi biza bilmaymiz degan o'shalar. Avtobuslar ham kamayib ketgan, buzilib shuni orqasidan. Mana shu yo'lni sal yemiga qilib qo'ysanglar yaxshi bo'lardi. Yetinglar iltimos sizlardan mana shu 40 kundirki yo'nalish bo'ylab harakatlanayotgan transportlar loy va uydum chuqur joylardan yurishga majbur bo'lmoqda. Ushbu yo'llardan Chinor, Ibrat, Tovkent tepa, Tashista mahalla turg'unlari doimiy foydalanishadi. Eski yo'limiz ham yomon emas edi deydi fuqaro. Avval bizani joyimiz rosa ham yaxshi edi. Asfaltlarni yengib berishuvdi. Yamolarni yamagan bo'lsa ham mashinalar ikki qatorlama yurardi. Trotuarimiz bor edi. Bolalarimiz maktabga bemalol borib kelardi. Kimga nima deyishni ham bilmay qoldik. Qachon tugashini ham bilmayapmiz. Qish eshigini qoqib keldi. Hokimlik vakillarining holat bo'yicha uzrini hudud turg'unlari, har kun loy ko'chadan yurib o'qishga, ishga borayotgan aholi qabul qilarmikan? Yoki kunda bir avtolovni yuvishga majbur bo'layotgan, mashina balonlarini tez-tez almashtirayotgan haydovchilarchi? Bu narsa bo'yicha hozirgi kunda biz Yashnobod tuman hokimligi tomonidan uzr so'raymiz. Ichimlik suv tortib bo'lgandan keyin ustidan asfalt qoplamasini yotqizib, imkon darajasida tezlashtirib qilib beramiz. Yo'l qurilishi bilan mas'ul kishilar esa eski asfaltlarni olishdan oldin qurilish loyihasidan to'liq tanish bo'lmaganligini aytishmoqda. Natijada esa muammolar chiqib kelavergan, ish ortga surilyapti. Yo'l ta'miri qachon tugallanishidan esa mas'ullarning o'zi ham bexabar. Bu sxemasi bizga berilmagandi loyihada. Hokimiyatga murojaat qildik, suv sozga murojaat qildik, sxemasini bizga taqdim etinglar, shunga qarab ish ko'ramiz deb. Va shuni xatlarimizga javobini kutib turibmiz. Xo'p, qachon tugallanadi? Muddati, значит, ondaqaga
Hazır toktab durayım ben gibi 5 metreden gidin telefon kalayım siz. 20 gün içinde. Yanvarlarını sopka alamızdı. Çünkü yıllı ahırı bölgeliği sebebi yan vardı. Mablağ bu içim ama yok. Dilobar Asitin kızı Sherzod Komilov, Asilbek Olimov, Markaziy Studiya. Bunday manzillar hududlarda juda ko'p. Boshlab qo'yilgan ish oxiriga yetmaydi, mablag' yo'g'ida ekan, odamlar uyini buzdirmaymiz deyishyapti. Endi ularga kompensatsiya to'lanishi kerak, shunda ish davom etadi. Ha, ishingni bir oxirigacha to'xtamga olib kelib, keyin boshlamaysanmi deydiganlar topilyapti. Lekin ularning muammolarini qaysidir ma'noda yechish tezlashayotgani yo'q. Ammo navbatdagi lavhamizda 7 yil o'tib, tabiiy gazdan aholi endi foydalana boshlaganligi haqida gap ketadi. Farg'ona viloyatining chegara hududlaridan biri hisoblangan Furqat tumanidamiz. Aynan biz turgan manzil Polvontosh mahallasi. Bu yerda obod qishloq dasturi asosida 507 ta xonadon tabiiy gaz bilan ta'minlandi. Shu o'rinda Polvontosh qishlog'i tuman markazidan 16 km uzoqlikda joylashgan bo'lib, 41 ming nafardan ortiq aholi istiqomat qiladi. 2011 yilda tabiiy gaz yetkazib beruvchi maxsus gaz quvurlari ishdan chiqqan. Aholi shu yillar oralig'ida turli xildagi isitgich vositalar orqali kun kechirgandi. 2022 hamda 23 yillarda obod qishloq dasturi asosida birinchi navbatda aholiga zarur bo'lgan tabiiy gaz o'rnatish ishlari amalga oshirildi. 2000-yilda yonib, 2011 yilgacha yonib turgan, undan keyin o'chgan. Mana endi 2022 yilda yonib turibdi. Biz ham juda orzu qilardik qishloqlarda biz ham gazlar bo'lishini, xonadonlarda suvlar, svetlar o'chmasligini. 7 ta mahallaga jami 4.6 km uzunlikda gaz quvurlari o'rnatilgan bo'lsa, har bir xonadonga texnik tejamkor va e'tiborsiz qoldirilgan paytlarda ham xavfsizlik darajasi yuqori bo'lgan uskunalar o'rnatildi. Obod qishloq dasturi asosida chegara hududga yaqin bo'lgan qolgan 37 ta xonadonlarni ham gaz bilan ta'minlash ishlari amalga oshirilmoqda. Hududda ichimlik suvi tarmoqlarini ko'paytirish maqsadida yil yakunigacha suv quvurlarini ham qaytadan ta'minlash ishlari amaldagi rejaga kiritilgan. Hilola Abduqodirova, Qodirjon Valiyev, Farg'ona. Prezident aytayotgan topshiriqlarning vaqtida bajarilishi, qonunlar ishlashi aholi vakillarini xursand qiladi. Shuning o'zi odamlar uchun bayram. Lekin hududlarda ba'zi bayramlar tashkil etiladiki, unda amaldorlar minus darajadagi sovuqda o'zlari issiqqini kiyinishadi-yu, maktab o'quvchilarini olib chiqishib, yupun holda tadbirda ishtirok ettirishadi. Qani bu yerda mantiq? Xuddi shunday holat Qashqadaryo viloyatida sodir bo'ldi va rasmga ahamiyat bersangiz, u yerdagi qizlarning egnida yozgi va kalta kiyim. Lekin ortda turgan amaldorlar issiqqina kabinetdan issiqqina kiyimda chiqishgan va tadbirda ishtirok etishmoqda. Muxbirimiz G'olib Amirov ushbu jarayonlardan so'zlaydi. Shahrisabzda shahar hokimi va yoshlar ishlari agentligi bo'limi tomonidan tashkil qilingan tadbirda maktab o'quvchilari yupun kiyimda tungi tadbirga jalb qilindi. Bu haqda Shahrisabz shahar hokimligi axborot xizmati rasmiy ma'lumot ham tarqatdi. Biroz vaqt o'tib, ushbu ma'lumot Telegram messenjeridan o'chirib yuborildi. Bu holat yuzasidan shahar hokimligida yig'ilish o'tkazildi. Yoshlar tadbirini tashkil etishda e'tiborsizlik qilgan mas'ullarga choralar ko'rildi va kamchiliklari ko'rsatib o'tildi. Biz mana shu ommaviy axborot vositalari orqali barchadan uzr so'ragan holda jamoatchilikni keskin tanqidiga olib keladigan bunday holatlarga boshqa yo'l qo'ymasligimizni ma'lum qilamiz. Shundan so'ng Yoshlar ishlari agentligi Qashqadaryo viloyat boshqarmasiga bordik. Taxminan 1 soat kutganimizdan so'ng bu tadbir haqida Shahrisabz shahar bo'limi ma'lumot beradi. Bizda rasmiy izoh yo'q degan javobni oldik. Xullas, kutishlarimiz samarasiz yakunlandi. Mas'ullar holat yuzasidan hech qanday izoh bera olmadi. Ushbu holat tarmoqlarda salbiy muhokamalarga sabab bo'lgandan so'ng Xalq ta'lim vazirligi hokimlik tomonidan qilingan bu tadbirni tanqid qilib chiqdi. Qayd etish lozimki, viloyat xalq ta'limi boshqarmasi tomonidan tuman shahar xalq ta'limi bo'limlariga maktab o'quvchilarini va o'qituvchilarini darsdan tashqari vaqtlarda sektor rahbarlari yoki boshqa mas'ullarni tadbirlariga jalb etilishi qat'iyan mumkin emasligi yuzasidan tegishli tartibda ogohlantirib kelinganligini ma'lum qilamiz. Ma'lumot uchun mazkur holat Shahrisabz shahar yoshlar ishlari agentligi va sektor rahbarlari yoshlar daftariga turganlarga navbatdagi subsidiya asosida mehnat qurollari va to'lovlar uchun sertifikatlar topshirish marosimidan olingan surat. Shahrisabz shahridagi 1-chi maktab hovlisida tashkil etilgan ushbu o'quvchilarga mutlaqo aloqasi bo'lmagan tadbirga bolalar jalb etilgan. G'olib Amirov, Jamol Nazarov, Markaziy studiya.
Endi tasavvur qilib ko'ring, ortda turgan issiq kiyimdagi amaldorlar o'z farzandlarini tadbirlarga olib chiqib, ana shu maktab o'quvchilari singari ishtirok etishiga rozi bo'larmidi deb e'tiroz bildirayotganlar ko'p. Hammaning farzandi o'ziga shirin va oramizda bugungi kunga kelib bir marta bo'lsa-da dada degan nomni olmaganlar yo'q emas. Dada degin filmida xuddi shunday holat haqida gap ketadi va unda bosh rolni ijro etgan Muhammad Iso Abdulxairov vaqt o'tib tanqidlarga javob berdi va ko'pchilikni yig'latdi. Zamonaviy sovchilar filmining 4-qismini suratga olgan Muhammad Iso Abdulxairov ko'plab tanqidlarga uchragani rost. Kinokartinani bachkanalik deb atagan yurtdoshlarimiz endilikda Abdulxairovning yangi o'tkir sujetli Dada degin filmini ko'rishlari mumkin. Hali bola boqishga tayyormas ekanman. Sizlarga tashab ketmoqchi edim. Ozgina qiyinchilik bilan olingan kino, men o'ylashim bo'yicha o'zim ichimdagi kichkinagina bir zirabchani ko'rsatgim keldi-da. Insoniyat mashi ko'p oramizda ko'p bunaqa narsalar. 3 yil oldin tasvirga olish boshlangan mazkur filmda ishlash rejissyor qolaversa aktyorlarga ham oson kechmagani aytilmoqda. Sababi filmda aks etgan ayrim voqealar ijodiy jamoaga ham o'z ta'sirini o'tkazmay qo'ymadi. Soka bilan o'ynagan filmimiz bittasida Soqamni qahramonni bitta so'zi bor. Bir parcha qog'oz nimani hal qiladi? Bir-biringni tirikligingga qadringa yet. Bu yerda ham ana shunaqa so'z bor. Film uzoq yillardan buyon farzandsizlikdan qiynalayotgan oilada kechgan voqealiklar to'g'risida hikoya qiladi. Bormaysan. Balki bo'lasizlar bo'lasizlar. Zamonaviy sovchilar 4 filmidan farqli o'laroq Muhammad Isoning bu galgi filmida qo'sh tirnoq ichidagi konfetlar emas, balki yurtimizning eng mahoratli aktyor va aktrisalari rol ijro etgan. Xususan filmda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist marhum Abdurayim Abduvahobovni ham ko'rishingiz mumkin. O'zingizning farzandingiz, o'zingizning farzandingiz. Eng bo'lmagandan keyin birovnikiga muhtoj bo'lib qolarkan deb odam. Insonlar orasida yo'qolib ketayotgan sabr kishilarni mehrli va oqibatli bo'lishga chorlovchi kinokartinani yaqin kunlarda yurtimizning barcha kinoteatrlarida ko'rishingiz mumkinligini ijodkorlar va'da qilishmoqda. Dildora Hakimova, Shahzod Karimov, Sardor Mamurov, Markaziy studiya. Endi shuning uchun kela olmayapmiz. Farzandsizlikdan aziyat chekayotgan ba'zi juftliklar muammoda ko'proq ayollarni ayblashadi. Lekin shifokorlar ikkisi ham teng tekshiruvdan o'tishi kerak degan tavsiyani har doim berib kelishgan. Zo'ravonlik holatlarini kamaytirish maqsadida 16 kunlik safarbarlik e'lon qilinganidan xabaringiz bor. Poytaxtimizda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi va AQSh Xalqaro taraqqiyot agentligi bilan hamkorlikda gender zo'ravonlikka qarshi kurashishda sudlarning o'rni mavzuida xalqaro anjuman o'tkazildi. Xalqaro ekspertlar O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi va tizimda faoliyat yuritayotgan sudyalar ishtirokidagi tadbirda so'nggi yillarda gender zo'ravonlikni oldini olish yo'lida amalga oshirilgan chora-tadbirlar haqida ma'lumot berildi. Bor MDH davlatlarini ichida eng birinchilardan bo'lib O'zbekiston ayollarni gender zo'ravonlikdan himoya qilishga oid qonun hujjatlari qabul qilingan. 2021 yil davomida 3000 ziyod fuqarolik ishlari aynan ayollarning murojaati asosida ko'rib chiqilgan. 2022 yil 10 oy ichida esa bunday ko'rsatkich sezilarli darajada kamaydi. Qirg'izistonda olib kelay turgan bo'lsak, zo'rduq zo'mbuluk bo'yicha 2022 yili 10 mingdan oshiq uchurlar bo'ldi-da. Oshol 10 mingdan oshiq uchurlar buning 96% ko'pincha erkaklar ayollarga ayollarni zo'rduq-zo'mbuluqqa duchor qiladi-da. Oshondiqdan men aytqim keladi, ayollarning, qizlarning huquqlari bo'yicha mamlakatning deng'elinde qaralishi kerak. Shuningdek, Markaziy Osiyo mamlakatlarida bu masalada birgalikda kurashish ehtiyoji borligi ta'kidlandi. Navbatdagi uchrashuvda esa mana shunday zo'ravonlikka uchragan 16 nafar ayolning holati sahnaga olib chiqildi. Sovuq qurollarning qanday ekanini deyarli hamma biladi. Ammo oilada yuzaga keladigan tushunmovchiliklarda inson qo'liga tushib qoladigan barcha buyumlar qurolga aylanishi mumkin. Jabr tortayotganlar ham kam emas. Bu haqda Oliy Majlis Senati hamda Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan gender zo'ravonlikka qarshi harakatlar tadbiri doirasida aytib o'tildi. Tadbir oddiy buyumlar ko'rgazmasi bilan boshlanib, 16 nafar ayol hayotida haqiqatda yuz bergan voqealar hikoyasi bilan davom etdi. Endi buni sababini bitta, mana shu sabab deb ko'rsatish juda ham qiyin. Har bir holatda uni o'rganish kerak alohida, lekin ko'p holatlarda shu qizlarimiz hali oila qurishga tayyor bo'lmasdan turib, o'zlari shaxs sifatida shakllanib ulgurmasdan turib, turmush qurishlarining natijasida va shu jamiyatda ayol kishini
qadri, o'rni yetarli darajada bo'lmaydigan holatlar ham uchrayotgani uchun shunaqa holatlar kuzatiladi. Loyiha doirasida maktablarda so'rovnoma o'tkazilgan. O'quvchilar erkaklar va ayollar o'rtasidagi ish taqsimoti, kasblarning qay biriga qaysi jins vakili mos mazmunidagi savolga javoblar olingan. Statistika ma'lumotlariga ko'ra, bir o'zbek ayoli hayoti davomida bir marta bo'lsa ham zo'ravonlikka uchragan. Ularning asosiy qismi ruhiy zo'ravonlikdir. Gender tenglik va zo'ravonlik O'zbekistonda, balki barcha davlatlarda dolzarbligicha qolmoqda. Bu mavzuga faqat 16 kunlik targ'ibot davomidagina emas, doimiy ravishda qarshi kurashib borish hammaning asosiy vazifasi deyildi uchrashuvda. Ayol kelajak yaratuvchisi, lekin nozik xilqat vakillarining ibosi, hayo pardasi ko'tariladigan bo'lsa, turli qing'ir yo'llarga kiradigan bo'lsa, bu ko'pchilikning nafratiga sabab bo'lishi ham tayin. Buxoroda o'tkazilgan tungi reydlar davomida qing'ir yo'lni tanlaganlarning bir nechtasi qo'lga olindi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda shahar ichki ishlar boshqarmasi faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlarining hamkorligidagi tezkor tadbir davomida Jizzax viloyati, Jizzax shahrida yashovchi 1991-yilda tug'ilgan ayol Buxoro shahar Piridaskir mahallasida joylashgan ko'p qavatli uyning o'zi ijaraga olgan xonadonlardan birida fohishaxona tashkil etganligi aniqlandi. Ulardan 1 million 400 ming so'm pul olganligi aniqlangan. Bir nafar farzandim bor. Farzandim nyankaga berganlar. Nyankaga pulim yetmaganligi sababli papa bilan tanishganimda. Mazkur holat yuzasidan Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan SH ismli fuqaroning harakatlarida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131-moddasi 2-qismida nazarda tutilgan jinoyat alomatlari ko'rinayotganligi sababli jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Xuddi shu kabi navbatdagi tezkor tadbir davomida esa Buxoro shahar Ko'ksaroy ko'chasida yashovchi 1972-yilda tug'ilgan erkak aynan qo'shmachilik faoliyati bilan shug'ullanib kelganligi aniqlandi. Xizmati evaziga esa 200 ming so'm olib fohishaxona tashkil etgan. Mazkur ikkala holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131-moddasi tegishli bandlarga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Muhiba Alayeva Abdulla Rajabov Buxorodan tayyorlandi. Kishi hayotida bir marta bo'lsa ham muammoga duch keladi degan fikr aytilsa, bir marta emas, ko'p marta muammoga duch kelamiz deydiganlar bor. Lekin uni matonat, sabot bilan yengib o'tganlar g'alaba qozongan kishilardir. Navbatdagi lavhamizda xuddi shunday insonlar haqida gap ketadi. Masalan, buxorolik hamyurtimiz, uning qo'llari yo'q bo'lsa-da, u mehnat qilishdan davom etyapti va ko'pchilikka o'rnak bo'lishi tayin. Bolaligidan tasviriy san'atga mehribaland bo'lgan Pyotr Gorov insonda aql va ong bor ekan, imkoniyatga hech qachon cheklanmaydi deydi. Hayotdagi shiorim olg'a. Olg'a borish, mehnatni o'rganib, natijalarga erishish. U 15 yoshida kompyuter savodxonligini ham to'liq o'zlashtirgan edi. Bugun ushbu bilimlari unga asqotdi va mebel ishlab chiqarish korxonasida grafik dizayner bo'lib ishga joylashdi. Asosiy vazifam shu kompyuterdan mebelni dizayndan mebelni ishlab chiqarish. O'sha mebelga asosan razmerlarga o'lchab va o'sha mebelni dizayn programmasida o'shanga ishlab chiqarib ko'rsatib beramiz. Ish vaqti 8 soat, oylik maosh ham yomon emas. Hozir oylik maoshim 3 million. O'zi mehnat qilib, odam erishadi deganlarida, ana xudoga shukr, shu natijalarga, shu o'rinlarga egalab kelmoqdaman. Musofirlikda chet elda yashab mehnat qilgan 45 yoshli Qahramon Xajayev baxtsiz hodisa sabab nogiron bo'lib qoldi. 6 yil bo'ldi nogiron bo'lganimda. Shu Rossiyada oyog'im sindi, devor yiqildi ustimga. Shu bilan nogiron bo'lib keldim. 4 yilcha uyda yotdim. Tushakda. Temir daftari joriy etilishi uning hayotida katta o'zgarish olib kirdi. Bugun o'sha 3-4 million maoshni u ona yurtida yaqinlari bilan birga yashab topmoqda. Rossiyada nogiron bo'lib kelganim, ish topolmay yuruvdim. Keyin shu boshlig'imiz ish taklif qildilar. Vatanimiz mana xudoga shukr, hammasi yaxshi. Ishimiz bor, uyimiz bor, hayotimiz tinch. Allohga shukr, hammasi yaxshi. Insonda intilish bo'lsa, har bir narsaning ilojini topadi. Boximanda bo'lib birovning qo'liga qarab qolishni ordaya hisoblagan bu insonlar imkoniyati cheklangan bo'lishiga qaramay, hayotdagi aniq maqsadlarni amalga oshirishda davom ettirishmoqda.
Dasturimizni davom ettiramiz. Turkiya Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi Kommunikatsiyalar Departamenti muhim sammit tashkil etdi. Noaniqlik davrida strategik kommunikatsiya mavzuidagi uchrashuvda O'zbekistondan vakil sifatida O'zbekiston Jurnalistika va Ommaviy kommunikatsiyalar universiteti rektori, O'zbekiston Milliy media assotsiatsiyasi raisi Sherzodxon Qudratxo'ja qatnashdi. Bu yerga dunyoning 150 davlatidan turli idoralar va tashkilotlar vakillari, jumladan media korporatsiyalar vakillari tashrif buyurishgan. O'zbekiston Milliy media assotsiatsiyasi tarkibida hududiy 24 telekanal bor. Toshkentdagi markaziy 5-6 kanalimiz bor va 15ga yaqin radio stantsiyalar bor. Albatta o'ylaymizki, bu yerdagi kun tartibida qo'yilgan masalalar ular uchun ham muhim bo'ladi, assotsiatsiya a'zolari uchun ham mana shunday bir seminar tashkil etamiz. Covid pandemiyasi jarayonida hamma yopiq bo'lgan paytda davlat siyosati qay darajada rivojlangani, tashqi siyosat borasida davlatda strategik kommunikatsiyasi qay darajada bo'layotganligi haqida biz hamkasblarimizga ma'lumot beryapmiz. Bu juda muhim, O'zbekistonning o'ziga yarasha ijobiy tajribasi bor. Xalqaro aloqalar, mamlakatlar o'rtasidagi do'stlik, hamjihatlik dunyoga ochilgan O'zbekiston. Prezidentning hududlarga tashriflari, aholi vakillari bilan bo'layotgan uchrashuvlar va o'zgarayotgan taqdirlar. Mening yurtim telekanalda Xalq ichida loyihasi yo'lga qo'yildi va har shanba 16:00 da yuqoridagi mavzular tahliliga bag'ishlangan ko'rsatuvni tomosha qilishingiz mumkin. Qo'shnim yugurib keldi, prezident yurtiga radioda chiqinglar deb kelib qoldi. Ha, diqqat bo'lmanglar, prezident bizni to'yiga kelyapti desam, xaholab kulishdi ular. To'y qachon bo'ladi? Ertaga. O'sha kuni ham xuddi mana shu farqda, mana shu holatda edim. Prezidentimiz rafiqalari aytishdiki, sizlar bergan tovoqda biz har kuni oshiyamiz. Hamkasbimiz Umida Olimova ijodidagi birinchi mualliflik ko'rsatuvini siz ham iliq qabul qilasiz degan umiddamiz va hamkasbimizni biz ham qo'llab-quvvatlaymiz. Qadringiz va qaddingiz baland bo'lsin. Ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Rahmat hammaga. Tarafni to'g'ri aytdimmi? Eng katta va zamonaviy tilla savdo markazi Chorsu Call Center 16 noyabrdan boshlab xizmatingizda. Sanoqli xonadonlar 30% gacha chegirma bilan Nur Turar Joy mavzesidan Namuna Development. Har qaysa yo'q, hatto ham yo'lda. Belek, belek. Voy, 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 ana, yana uyg'ondi. Baby time. Tez kunda.